Assalomu alaykum. Sementol uskunalarining hurmatli obunachilari, hammalaringizga Allohdan barakali kun tilagan holatda bugungi videorolikimiz boshlaymiz. Bugungi videorolikimiz Zomin Jizzax viloyati Zomin tumani Misroli qishlog'idan oddiygina sharoitda xudo xolasa sigir boqib oyiga qancha daromad qilsa bo'ladi? Xudo xolasa videoni o'tkazmay ko'rsalaring, hammalaring o'zlaringa kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olasizlar. Ishqvozlar bo'lsa video davomida ko'rib o'tamiz. Mana sigirlarni bollari ham bor, simentali ham bor, galishteni ham bor, gibriti ham bor, rossiyskini bollari ham bor. Videolar yoqsa albatta bitta like bosib, chorva ishqvozlarga qadrli saqvoylar, kanalimizga mehmon bo'lsalaring, obuna bo'linglar. Qadrli do'stlar, syomka ham boshladik. Assalomu alaykum Ayrajon aka. Chorvalarni boqyapsizmi, qiynalmay? Ya, gap yo'q aka. Mollarni mana ko'pchilik O'zbekiston sharoitida qaysi zotdagi molni olib boqsam degan savollarni ko'pchilik beryapti. Mana mana shu xo'jaligimizda galishteyn ham bor ekan. Xo'p, simental ham bor. Unaqangi shaqlik o'zimiz eski rossiyskiy mollardan ham bor ekan. Aka, endi savolni nimadan boshlaymiz? Qaysi zotdagi molni boqqan yaxshiroq ekan O'zbekiston sharoitida siz uchun? Mana boqyapsiz ekan hammasidan. Biz endi boqqanimiz hammasi ham yaxshi. Faqatgina ko'proq simental. Simental. Simental ko'proq bizga. Kattaroq bo'lyapti. Endi qolganlarni ham olishmaydi. Mollarda umuman hammasi zo'r ekan. Mana shu sigirlar ham o'rtacha shu yangi tuqqan mahalda 30-35 ta sut berayotgan sigirlar bor ekan. Hozir bular silosegan yo'q. Yo'q, hozircha. Nima nima berilyapti ularga? Beda kepak. Beda kepak o'yas. Somon tari. Somonni teritilgan holatda chiroyli qilib berilyapti ekan. Xo'p, hozir orqalarini bir o'tkazib ko'rsatay. Sigirlar oma haqiqiy cho'tki sigirlar ekan, baqvoy. Akamiz qattiq ratsion bo'yicha o'ta ham chiroyli holatda, hamma yoqqa e'tibor qilgan holatda boqar ekan. Haqiqiy havas qilgan holat. Joylardan ham ko'rasizlar qanaqangi barhovligini. Havolarda aylanishi, taylar tozaligi zo'r holatda. Xo'p. Yoz bo'lgani uchun kunjara bergan yo'qmandiz? Yo'q. Hozir har bitta mana shu katta sigir o'rtacha qancha kepayapti? 6 kilo. 6 kilo kepayapti. 6 kilogramga kepayapti. Ha, qancha bedaydi? Bir kuniga yarim ta beda pirasiydi. 4 kelyapsiz katta sigirga? 4 kilo. Yo'q. Bu sigirlarda xo'p yarimta beda pirs hozir o'zimiz hisobladik o'rtacha bitta sigir 40 ming atrofida rasxod qilyapti ekan beda somon teri kepak hammasini hisobga olgan holatda xo'p o'rta hisobda 16-17 litrdan sut beryapti ekan bularni ichida mana shular yangi tuqqan mahalda 30-35 tagacha mana sutdan chiqish bo'g'ozlari mana 10-12 ta hisoblaganda 16-17 litrdan sut beryapti общий расходga hisoblanyapti bu Xo'p. Sut narxi bitta 5000 dan 5.5 minggacha o'sha yog'iga qarab, jirnisiga qarab hisob-kitob qilinyapti. 16 litr bo'ladigan bo'lsa 5000 dan bo'lsa, mana xudo xolasa bir kunda 80 ming so'mlik sut berayotgan bo'ladi har bitta sigirimiz. Bularni o'sha ko'paytirish jarayonini tabiiy holatda, ya'ni katta naslli buqalarga hozir bundan ko'rsatib o'tamiz. Buqalarga qo'ygan holatda ko'paytirilyapti. Mana shu buqadan, xo'p. Mana sigirlar zot olib ko'paytirilyapti. Bu mollarimiz, xo'p, hozir yozda issiq kunlik uchun mana shu boylarga turibdi. Abittan keyin tashqarida o'sha prokulkasi Eyrat maydonchasiga qo'yib yuborib aylantiriladi. Mollar oldi mana xashayga suv bizda tindi bu. Olaganda bu sigir yangi tug'ibdi. Ishqvozlar bo'lsa, xudo xolasa mana shu yerda mana 15 boshga yaqin ana siz ko'rgan sigirlaringni bollari otasi o'sha katta simental sigir. Ishqbozlar bo'lsa, sotiladi hammasi.
kesilgen narxlarda. Faqat erkaklar sotiladi bularda. Urg'ochlari qoladi. Urg'ochlari sotiladi. Urg'ochlari sotiladimi? Ha, urg'ochi bor, sotiladi. Mana shu urg'ochi sotiladi. Gap yo. Bu onasi mental, otasi kelishdi. Otasi mental. Ha, onasi kelishdi. Barsan, otası o şekilde beyler hurriye katta bu kadar. Molla ama şeyci. Sıfatı zor molla. Ben maşın seyim zor ağa. Bunlar diyor aşkana kıyım deyin. Yen kattas. Yen kattas 6 aylık. Maşlar 6 aylık he? Maşlar 6 aylık. Maşlar 6 aylık. Bular. Ama benim öteyim sıfatı zor ekan. Tur. Mana bu qana qolat. Kattalari 2 kilodan ortiq chiqaramiz bu yerga. Ularda narxiga keladigan bo'lsak, xo'p. Nech puldan qilib beramiz endi aka? Mana eng kichinasi nech pul u? Kattasi nech pul? Bular narxi do'konasi tanlashlariga qarab 5 milliondan boshlab, katta kichiklari, masalan mana mashinalar 14 million, 15 milliongacha. Do'konasi tanlashlariga qarab do'konasi kelishlaveradi. Sotiladi. Dastavkalar o'sha kelishilgan holatda biz o'sha Rossiyadan kiritgan do'stlarimiz bo'lsa qilib beriladi butun O'zbekiston bo'ylab. Mollarda tanijoni soq, sifatlari o'ta ham dahshat. Mana mana 5 oylik paytda hamma fermada men bitta ferma, mash fermani tartibiga tan berdim. Qolgan mollarda 3 oyda sutdan chiqarilsa, paytda 5 oyda. Haqiqiy o'sha kitobda qanday yozilgan bo'lsa, o'sha ratsion bo'yicha boqilar ekan. Bu rasyonda boqilgandan keyin kelajakda bu mollar nasl dorligi ham zo'riladi. So'g'unajlari sutni ham kongretni beradigan mollar bo'ladi. Xo'p, yana buqalardan ham haqiqiy zot olib foydalansa bo'ladigan mollar bo'ladi. Bunaqa mollarni alda bali qisib netib, mol holatini qarang. Bo'lsa shunchalik bo'ladi endi mol. Endi bitta ikkita mana bular egizak tug'ilganining hisobiga sal siradniroq ekan, atak qoyanlari zo'r. Mana o'zimiz jaydari mol bilan mashinalar ko'pchilik anaqa qiladi, ana mashinalar bilan teng ekan, farqini ko'ryapsizlar katta kichikligi. Qolganlari hammasi mana bu gibrid ham zo'r ekan-a. Kattasi. Chorni piostraga otasi mental. Bularning hammasi otasi mental-a? Yo'q, bu chorni piostraga haqqi otasi ham chorni piostra. Bu 100 tali chorni piostra bu. Bular chorni piostra. Sement. Bularda otası sementallardaki sementall. Buniki chorni piostra otası yani. Gel. Qadirli dostlar, do'xolasa shu bilan shunchani yakunlaymiz. Havas qilib bitirtirlak boshqalar do'xonadonda mana shunaqa buzoqlardan, mollardan kamida bir jubtan bo'lsin. Keyingi videolarda görüşkünce sağ olasın.